Xitoydan birinchi xil keladi. Mana kimga shunaqa kiloli yuklar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Oyoq kiyimlar, обувь lar hammasi bor. Xitoydan birinchi xil keladi. Bu yoq полный оптом. Bu yoq оптом, bu yoq dona. Hozir dona chiqib ko'ramiz tepaga. Mana donaliklari. Kamerani tegi. Ya kamerani Hammasidan bor. Mana donaliklar. Kombinezonlar, награжденный hammasidan bor ekan. Qimmatroq narsa. Mana двойка, тройка hammasidan bor. Katta размер подростковый so'raganlarga подростковый ham bor ekan. Bemalol murojaat qilishlari mumkin. Juda Manzilni olish uchun kommentariyaga plyus belgisini qoldirib ketsalar, manzilni tashlab beramiz. Bu donali hammasi. Двойка lar. Pijamalar ham bor ekan. Turlari juda ko'p. Bu tarafda kattalarniki ham bor ekan. Kattalar kiyim-kechak ham bemalol topiladi. Kattalarniki assortiment unaqa ko'p emas ekan, детский daqa, lekin нормальный narsalar bor ekan. Endi yangiliklar xudo xohlasa keladi deyishyapti. Ayollar uchun hammasidan bor. Turlari juda ham ko'p. Kurtkalar, джинсовка lar, trikolar. Qish uchun hamma narsa bor. Kattalar uchun kurtkalar, pijamalar, momiq oyoq kiyimlar. Hammaga yaxshi kayfiyat, layk bosishni esdan chiqarmanglar.